Assalomu alaykum. Men Karim Akbarbek, Data o'quv markazida musiqa bastalash va sound design kursi o'quvchisi bo'laman. Darslar umuman olganda juda yaxshi o'tib turibdi hozir. Damlan biz bilan do'stona munosabatda bo'lib yaxshi o'tib turibdi. Bizani ichimizdan olib turibdi damlanimizni o'zi. Uni ichindagi, kalasindagi hamma bilimlarni bizani o'zi beradi, o'zi aytib beradi bilimlarini. Bermayan o'zlarimiz tushunmayan o'zlarimizdan damlanimizni o'zimizdan tortib olamiz. Shu vaqtgacha endi ko'p narsani o'rgandik. Umuman boshda kompyuterdagi, kompyuterning ichindagi programmalarni tushunmasadim. Hozir kelaman hamma shu vaqtda o'rganganlarimiz hammasi yodimda turibdi. Giramiz, bemalol sample'larni açamız, sound'larni chiqaramiz. Pianinodan, MIDI klavishdan o'rgandik, uje intervallarni o'rgandik, tonni, yarim ton shularni o'rgandik va birinchi trekdan ikkinchi trekka o'tish jarayonida shumlar bo'ladi, shumlarni yo'qotish, ovoz yozib olish va ovozni obrabotka qilish, minusa yopishtirish va hokazolarni o'rgandik. Keyin hozir oxirgi ikki darsda melodiyan darsida endi masalan biz ovoz yozib olamiz-ku, mazvajat chiqarib qoladi. Shularni o'rganyapmiz. Lekin hozir mustaqil darsda o'zim bir minusovka yaratdim va Sardar Tayyorovni sevmasam ham qo'shiqini o'zim coverlab o'sha aytib ko'rdik. Safirimga bitmagan yo'l edim yarim bo'lagin. Axir ko'zlaringni takror boshda bilimni olib bo'lib 3 oy kursni tugatgandan keyin xudo xolisa studiya ochamiz. Studiyada o'zimiz mustaqil darsda remix qilib uzatamiz. Ichimizdagi soundlarni chiqarib mustaqil darsda ishlab o'zlarini yuvarib xudo xolisa shular bilan yangi treklarni ishlab chiqarish ko'zlab qo'yibmiz.